Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bizda arzon narxda dom so'raganlar uchun 3 xonali dom topib qo'ydik. Buni to'liq obzorini ko'ramiz. Birinchi xonamiz sanuzel. Barcha santexnika ishlari qilingan. Ikkinchi xonamiz. Bemalol kirib yashash uchun tayyor holatda. Va mehmonxonamiz bor. O'rtadagi hol juda ham katta, bemalol bitta xona sifatida yashaysiz. Uchinchi oshxonamiz, bu yoqda tapsan qilingan, gazlar ulangan. O'zingizga qulay qilib sharoit qilib olsangiz bo'ladi. Bu 3 xonali domimizning narxini 225 million deyishyapti. Bizda obunachilarga kelishib berishadi, pastda nomerlarni qoldirib qo'yamiz. Bu domimiz manzili Obod mahallasida joylashgan, Orientir Olmaka zapchast magazin.